Hurmatli aziz yurtdoshlar, mana Tojikiston Respublikasi poytaxti Dushanbe shahrida mana shu delegatsiya a'zolari bilan bugun Navro'z shodiyonlarini tomosha qilgani, mana shu mamlakat aholisi bilan birgalikda Navro'zni o'tkazishga mana Surxondaryolik bir guruh delegatsiya a'zolari kelishgan. Mana bu katta bir koshonani, katta bir joyni ko'hi Navro'z deb atashar ekan. Juda chiroyli arxitektura yodgorliklari asosida, arxitektura qonun qoidalari asosida juda chiroyli mustahkam qilingan. Har yili mana shu Markaziy Osiyo mamlakatlari, O'rta Osiyo mamlakatlari va mana shu esengi mamlakatlarning prezidentlarini ko'plab tadbirlari, uchrashuvlari xuddi mana shu saroyda, mana shu nima deymiz, majlislar anjumanida ya anjumanlar saroyida bo'lib o'tadi. Bu yerga har yili mamlakatimiz prezidenti tashrif buyuradilar va mana shu O'zbekiston xalqini, O'zbekiston Respublikasini xohish irodalarini mana shu yerda shu ko'plab kerakli bo'lgan hujjatlarga imzo chekish uchun mana shu do'stlik aloqalarini yanada mustahkamlash borasidagi mana shu kelishuvlarni imzolashadi. Albatta bu saroyni, bu anjumanlar saroyini Tojikiston Respublikasi hukumati uchun ham juda bir ahamiyati katta, nihoyatda chiroyli qilingan. Buni endi bir kunda tomosha qilishni ham o'zgacha gashti bor va juda ham muhabbatli, juda chiroyli qilingan. Ko'plab marotaba bizlar bu yerga tashrif buyurganmiz. Bugun yana delegatsiya a'zolarimizni mana shu yerga olib kelishdi. Bu yerga faqat bugun delegatsiya a'zolari, balkim boshqa sayyohlar, turistlar ham tashrif buyurganlar va bu yerda kelib mana shu joyni tomosha qilgani juda ko'plab yurtdoshlarimiz kelishadi. Bizni kuzatib boring. Boshqa saroylarni, boshqa xonalarni, o'sha prezidentlarning uchrashuv joylarini ham sizlarga ko'rsatishda davom etamiz.